Endi meni didimdagi idishlarni aytsam, mana shunday go'zal bo'lsa-da, chiroyli bo'lsa-da va ularni Gold Junctionning lokatsiya loyihasida g'olib bo'lgan Mashhurbek mebellari do'konidan xarid qilsangda va mana shunday idishlarda Gold Junctionning aynan mana bunday foydali va jonga rohat damlamalarini mazza qilib, miriqib, oilang davrasida iste'mol qilsang. Bugun Gold Junction yana Yozyovonda Mashhurbek mebellari do'konidamiz va, azizlar, mahsulotimiz tobora tumanlar aro qanot yozmoqda. Demak, foydasi va albatta natijasi siz o'ylagandan-da ziyoda bo'ladi. Gold Junction sizning salomatligingiz uchun. Aytgancha, nimalarga foyda demoqchimisiz? Hamma narsaga foyda. Sizni salomatligingizni mustahkamlaydi. Immunitet borasida sizda muammo bo'lmaydi. Charchoqlar, asabiylashishlar va qo'shimcha energetiklarga ehtiyoj sezishlar umuman bo'lmaydi. Qizil jenshindan tayyorlangan Gold Junction mahsulotini sizga tavsiya qilamiz. Gold Junction yurtimiz odamlari uchun.